To'ydan keyin mahrga gelik olib berasiz. Agar olib bermasangiz, to'y bo'lmaydi. Ha, gelik. Bilasizmi, menga bitta narsa qiziqdi. Akangizmi, adangizmi, dodangizmi, umuman ota-bobolaringiz gelik haydashganmi bir marta bo'lsa ham? Yo'q, lekin hozir bu gapni nima aloqasi bor bu yerga? Endi gelikka oyiga kamida $3000 rasxoti bo'ladi. Xo'p, Benzini, moyi, necha litr benzin ichishini bilasizmi? yo'q, menga qiziqmas. Ha, mayli. Keyin xizmatkor olib berasiz. Uy ishlarini o'sha qiladi. Ha, siz kun bo'yi nima karomat ko'rsatasiz bizga? Menmi? Shopping qilaman, kosmetologga boraman, sport bilan shug'ullanaman. Xullas, o'zimni sevib yashamoqchiman. Bu ovqat tayyorlashni bilasizmi? Bilaman, lekin kelajakda pishirish niyatim yo'q. Ovqat qilishga ham xizmatchi olib berasiz. To'g'risini aytsam, yog' hidiga ko'nglim ayniydi. Keyin qo'limni kesib olishim mumkin. Axir ota-onam sizga oshpazlik uzatishmayapti-ku. Bo'ldimi? Shularni o'zimi? Hozircha shu. Keyin yana esimga tushib qolsa aytaman. Ha, yana qolib ketganlari ham bor-a? Yaxshi. Ha, bu umrim sizni boqish, kiyintirish, aylantirish bilan o'tib ketar ekan-da, bo'lmasam. Yaxshi-ku. Xotiningiz bo'lgandan keyin aylantirasiz-da. Yaxshi, sizga yaxshi. Bizaga mehnat.